operasiya noto'g'ri qilingancha siydik kanalni teshgan, ochoviy puzir teshilgan, o'limiga mana shu Saloh Allazovichning noto'g'ri operatsiyasi katta sabab, a'zosini olib tashlaymiz ham dedi. Tungi ikkilarda ham qon to'xtamagan. Saloh Allazovich, qo'lingdan kelmaydi, meni hech narsa qilolmaysan degan gaplarni gapirdi. Mutaxassislarning aytishi bo'yicha 2 litrdan ko'proq qon yo'qotgan. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Men Shosiyeva Jamila Mamadiyarovna, 1976-yil tug'ilganman. Akam Shosiyev Nimat Mamadiyarovichning hayoti haqida gapirmoqchiman. Akam oliy toifali vrachida, 2021-yil aprel oylari sog'lig'i yaxshimasligi haqida tez-tez gapirib turdi. Men doktorga borishim haqida gapirdim. O'zining ustozi deb bilgan Allazov professor 82 yoshli Allazovga bordi, operatsiya qilish kerakligini aytgan. Operatsiya qildirdi. Operatsiya qilganda men so'radim, qanday sog'lig'ingiz? Oqshom ham gaplashganman, operatsiya bo'lgan kuni ham gaplashganman. Oldida hozir ikkinchi xotini yangam bo'lgan, qon to'xtamayotgani haqida gapirdi. Doktorga aytingizlar dedi. Doktor qon ketaversin, mayli, ketgani yaxshi degan. Tungi ikkilarda ham qon to'xtamagan. Dejun hamshiralarim tasdiqlagan buni. Hech kimdan bunaqa qon ketmaganida, nima uchun sizdan bunaqa qon ketyapti degan gaplarni gapirgan. Noto'g'ri diagnoz bilan operatsiya qilgan. 16-chi kun operatsiya bo'lgan bo'lsa, 17-chi kuni ham ahvoli teskarisiga yomonlashdi, og'irlashdi ahvoli. Og'riq deyverdi. Men urologik operatsiya bo'ldi. Siydik kanalini teshib qo'ydi. Ko'p qon yo'qotish natijasida mana bu siydik kanalidan siydik nimaga ketavergan, tanaga ketavergan, bu gnoy yig'di. Bir oyga yaqin uyida olib kelgandan keyin yangam aytishi bo'yicha sog'lig'i yaxshi emas akangizning, og'riq deyverdi. Keyin men o'zining operatsiya qilgan doktoriga olib boring dedim. Olib boradi, yaxshi deydi. To'rt marta olib borganini men aniq bilaman faktlar asosida. Keyin men uyimga olib ketdim. Bir hafta qaradim o'zim. Bir hafta mobaynida bildimki, akamda ahvoli yaxshi emasligini. O'zimizning Qo'shrabot tumanida o'ziga olib bordim. Vrach aytdiki, "Surochno shaharga olib boringizlar, akani ahvoli yaxshi emas. Akam yura olmay qolgan edi. Ahvoli ovqat yemasdi. Men o'zim ham hamshiraman, qancha ukol qilsam ham, boshqa qilsam ham og'riq 1 soat, 2 soatga yetardi dori-darmonlar. Tuni bilan ham 1 soat, 2 soat uxlar edi. Shundan keyin men bordim, surochno Samarqandga olib boringizlar dedi. Samarqandga olib keldik. Birinchi o'zining operatsiya qilgan doktoriga olib boraylik Allazovga deb opam bilan olib bordik. Yangam kiraman deyudi, kirgizmadi Allazov, sen chiqib tur dedi. Keyin zalga chiqqanimizdan keyin qanday ahvoli doktor deyudik, yaxshi ahvoli, hech narsa yo'q. Gnoy bor deyapti deyudik, hech qanaqa gnoy yo'q bu yerda dedi. Og'riqchi deyudim, og'riq kallasida dedi. Adaptal ichsin dedi, adaptal uspokoitelniku dedim men. Keyin bizga qaradida yangamga qarab aytdi, er qiladigan ham, qora yer qiladigan ham xotin dedi. Qaramagansan dedi. Gnoyning hidi chiqib turardi akamdan. Sen yuvintirmagansan dedi. Shu bilan yana biz chiqdik. Yangam qaytib kirdi, yana qaytib kirsa haqorat qilib xonasidan haydab chiqqan Allazov, meni tinch qo'y deb, bor qo'lingdan kelganini qil, xohlagan joyinga bor degan gaplarni gapirgan. Shundan keyin biz keldikda Samarqand shahrida joylashgan Respublikanskiy bolnitsaga bordik. U yerga boruvdik, bizga aytdiki, "Surochno Biyanurga boringlar" dedi. Samarqand shahrida joylashgan Biyanur klinikasiga surochno boringlar dedi. U yerga borganimizda surochno Toshkentga olib bormasalaring, ismi o'zichining Farrux ismli o'zichi edi, familiyasi esimda yo'q. Surochno Toshkentga yetkizmasalaring ahvoli og'ir dedi. Biz 12 iyun kuni Toshkent shahrida joylashgan Yangi Tashmidagi urologik sentrga yetkizdik. U yerda ahvoli yaxshi emasligini aytdi. U yerda kateter qo'ydi, gnoy chiqarishimiz kerak deb 3 kuniga Toshkent shahridagi gnoyniy bo'limga o'tkizdi. U yerda professor Babajanov qaradi. U yerda ahvoli yaxshi emasligini aytdi. Ular mochaviy puzir teshilganligini, gnoy ko'pligini, ahvoli o'ta og'irligini, 50ga 50 operatsiya noto'g'ri qilinganligini aytdi. Bu yerda ko'p qon yo'qotgan, kami 2 litr qon yo'qotgan dedi. 50ga 50 dedi. Operatsiyani ham a'zosini olib tashlaymiz degan gaplarni gapirdi. Biz hammasiga tayyor holda rozi bo'ldik, lekin ahvoli yaxshi bo'lib bolnitsadan keldi. Akam mana shu Toshkent shahridan qaytib keldi. Bir haftalar yotdi bolnitsada. Kelgandan keyin ham ahvoli yaxshi emas edi. Endi bu yog'i xudodan dedi doktorlar ham. Biz bir sababchimiz. Kateter olishga kelasizlar bir oydan keyin deb javob berdi uyiga. Bu yerda polni vrachlar hammasi Samarqand shahrida joylashgan 4-chi poliklinika vrachlari kelib, perevaskalarini qilib turdi. Gnoy bir oy davomida to'xtamadi. Biz shu bir oy davomida
akamning mana shu ko'p qon yo'qotishi, mana shu immunitetlar pasayib ketdi. Bu bolnisada payti ham yangam chiqdi, Allazovga biror marta yordam so'radi, hech qanaqa yordam qo'lini cho'zmadi. Bolnisada payti ham faqat qo'lingdan kelganini qilaver. Men hech narsa qo'lingdan kelmaydi, meni hech narsa qila olmaysan degan gaplarni gapirdi Saloh Allazovich. 2020 yil 4 oy davomida akam Shasiyev Memat virusologiya bo'yicha ishlab yurdi koronavirusda. Lekin biror marta yengil darajada bo'lsa ham koronavirus o'tkazmadi. Mana shu 64 yoshga kirgan bo'lsa, biror marta bosh yostiqqa tegmagan. Buni uchastka nimalari ham tasdiqlashi mumkin, balisa kartalardan bilish mumkin. Biror marta jalibi bo'lib, hattoki biror marta gripp ham bo'lmagan, bosh yostiqqa tegmagan edi. Mana shu Saloh Allazovich noto'g'ri operatsiya qilib, ko'p qon yo'qotib, mana shu immunitetlar pasayib ketmaganda shu kasallikka chalinib balkim o'lmagan bo'lardi. Mana shu o'limiga mana shu Saloh Allazovichning noto'g'ri operatsiyasi katta sabab deb bilamiz biz oilamiz bilan. 2021 yil 11 iyul kuni akam bizni qistovimiz bilan ishga qaytdi. 16 iyul kuni yangamga ishxonasi telefon qilgan. Bir kelasmi, akani sog'lig'i yaxshi emas, mazasi bo'lmayapti. Degan yangam borgan, borgandan keyin akamni havasiga Samarqand shahrida joylashgan havasi bolnisasiga olib ketgan. U yerda analizi yaxshi chiqmagan, koronavirus aniqlangan, bu yerda Samarqand shahrida joylashgan manejga olib keldi. 25 iyul kuni koronavirus tufayli olamdan o'tdi. Murojaatingiz davomida haqorat, yolg'on, tuhmat, birovni kamsitish bo'lmasin. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadi. Berayotgan ko'rgazmangizda yolg'on aralashmasin. Rozimisiz? Roziman.